Assalomu alaykum. Tayammum safar ustida suv topolmaganda yoki kasal va boshqa sabablar bilan suv ishlatishdan uzrlik bo'lib qolganda g'usl va tahoratning o'rnida turadigan tahoratning bir turi. Tayammum qilish usuli. Tayammum uchun niyat qilib, pokiz tuproqqa ikki olqinimizni urib, yuzimizni surtamiz. Yana bir qatim urib, ikki qo'limizni jaynak bilan qo'shib surtamiz. Nimalar bilan tayammum qilishga bo'ladi? Chalma, tosh va qumga o'xshash tuproq turiga tava har qanday pokiz narsalar bilan zur bo'lganda chang tuzdan singan kiyim-kechaklarda tayammum qilishga bo'ladi. Tayammum qilish sabablari. Suv topolmaganda. Kasal sababli suv ishlatishdan cheklanganda. Ichishga tushliq ozgina suv qolganda. Meyt namozi yoki hayit namozi uchun tahorat olsa vaqti chiqib ketadigan ahvolda tahorat elish, hayz, nifas va junublikdan g'usl qilishning o'rniga tayammum qilinadi. Tayammumni buzg'ich ishlar. Yetarlik suvning tepilishi. Suv ishlatishdan o'zining yo'qolishi va tahoratni buzadigan omillar sababli tayammum buziladi.